Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz 18-katalogimizdan, ya'ni 2021-yilning eng so'nggi 18-katalogidan o'rgan 66 ballik zakazimiz bilan bu video orqali tanishamiz. Albatta, bu zakazimiz ichida ham kompaniyani oxirgi so'nggi kunlarda 3 va 5-uchinchi yanvar sanasidan 8 yanvar sanasigacha jumboq to'plami aksiyasi e'lon qilingan va aynan o'sha aksiya bo'yicha biz ham jumboq to'plamini olganmiz. Va albatta, jumboq to'plamiga nimalar tushganligi qiziq bo'lsa, kanalni, videoni oxirigacha ko'rishlarini tavsiya qilaman. Va bizda bu yerda nakladnoyimiz va nakladnoyimiz boshida birinchi katalogimiz, ya'ni 2022-yildagi birinchi katalogimiz zakaz urushimiz uchun kelib tushdi. Bundan tashqari bizda zakazimizda nimalar bor? Zakazlarimiz bir-biriga juda ham o'xshash bo'lishi mumkin, chunki undan oldingi zakazlarimiz ham juda ham bir-biriga o'xshash edi. Meni xarakterim shunaqaki, bitta narsa yoqib qoldimi, o'sha narsadan albatta ko'proq olaman. Va albatta, qaysi mahsulot chegirmada chiqsa, o'sha mahsulotdan olib qolishga harakat qilaman. Buni ham xuddi o'sha undan oldingi videodagi zakazimga juda ham o'xshash. Aynan Eclat Toujours tualet atari katalogimizda 200.900 so'm va bizda onlayn takliflarda 161.000 so'mdan super skidkada xarid qildik. Bu yerda esa Eclat Sport, Eclat Home erkaklar tualet atari katalogimizda 232.000 so'm, biz esa 181.000 so'mdan onlayn takliflarda xarid qilish imkoniyatiga ega bo'ldik. Bundan tashqari bizda Divine yangi parfyumerni parfyumerning atirimizni sharikli dezodorantni xuddi o'sha Divine parfyumerning atirimizni iforini beruvchi sharikli qo'ltiq osti uchun dezodorant va bu dezodorantimiz katalogimizda 28.900 so'mdan 3 ball bergan, lekin bizda onlayn takliflarda 24.900 so'mdan 3 balldan berdi va biz bu Divine mahsulotidan 3ta xarid qilganmiz. Bundan tashqari bizda yana o'tgan galgi katalogimizda 100 ball zakaz olganimiz uchun bu hozir Qosimova Gulaloxonni ismli konsultantimizni zakazi va bu konsultantimiz ham o'tgan katalogda 100 ball zakaz olgani uchun bu yerda bizda 100 ballik zakazimiz bor. Ya'ni 100 ballik sovg'amiz bor. Xuddi bundan oldingi videoyimiz kabi o'zi skladimizda bal uchun sovg'alarimiz tugab qolganligi munosabati bilan faqat nabor de la sestra, ya'ni opa singillarimiz uchun naborimiz qopti xolos. O'sha aynan men zakaz olgan paytimda, buyurtma bergan paytimda faqat shu nabor qolgan ekan bal sovg'a uchun. Shu sababli majbur bo'ldim 3ta zakazimga ham bal uchun mana shu naborni olishga. Shaxsan o'zim bundan oldingi videolarimda, bundan oldingi zakazlarimdan nabor de la mama olganman, ya'ni onamiz uchun nabor, xo'jayinimiz uchun nabor ham olganman, dugonamiz uchun nabor ham olganman va bonus esa opa singillarimiz uchun nabor. Faqat men o'sha 100 ball uchun berilgan naborlarning ichida dile sibya, ya'ni o'zimiz uchun naborni olmadim. To'g'risini aytsam, kerak ham yo'q edi menga u naborni. Va u naborimiz ichida Jardani Gold tushimiz, kipriklarni o'stiruvchi, uzaytiruvchi va Jardani Gold CC kremimiz, ya'ni tananing kremimiz issiq mahsi bor edi. Shu sababli men undan qiziqmadim, olmadim hamda ulgurmadim. Bu yerda 100 ballimiz evaziga La Potion badan spreyi parfyumerni, Divine Idol parfyumerni badan spreyi hamda sut va asal seriyasi Malakol Mute seriyasidan, Milk & Honey seriyasidan 2 xil judayam chiroyli ko'rinishdagi sovg'alarimiz. Bularni ochib o'tirmayman, videoni oxirigacha juda ham cho'zilib ketmasligi uchun. Va bu naborimiz ichida bizda mana bunday ajoyib ko'rinishdagi, soddaroq bo'lsa ham lekin chiroyli ko'rinishdagi paketchamiz bor. 100 ballimizni evaziga olgan sovg'amizda buni 30.900 so'mga oldik. Va Gulaloxon ham startli programma, ya'ni kompaniyaning qadam sovg'alarini 5-chi qadamiga kelganligi munosabati bilan Mr. Jardin tualet atiri yo'qligi uchun Jardani Gold Essenza Sensual duxiyimizni 30 ml tomchiligi, bu albatta
30.975 kadam sova sifatı da aldık. Bundan taşkara bu konsultantımızda ham jumboq toplamı var ve jumboq toplamı aynen o şey yana bitta zakasımız bilan başti bir xilmas xuddi bir xil sovg'a keldi. Bularni ochib o'tirmayman, videoni cho'zib. Bu yerda Essenza seriyasidan juda ham chiroyli korobkada sovg'a bo'lgan sovunimiz bor. Bu jumboq to'plamimiz birinchi mahsuloti. Tishlarimizni oqartiruvchi va juda ham ko'p funksiya, ya'ni vazifalar bajaruvchi Optifresh seriyasidan tish pastamiz, ya'ni zubnoy pastamiz. Bundan tashqari sochimiz va badanimiz uchun pitatelni, ya'ni oziqlantiruvchi hamda sochimizni quruqshagan holatlarida va badanimizni massaj paytida yoki badanlarimiz quruqshagan paytlarda badanimizni to'yintirib beruvchi Love Nature seriyasidan juda ham sifatli bo'lgan yog'imiz, ya'ni maslamiz. Bu asosan shaxsan o'zim buni faqat massaj paytlarida ishlatishga qulay. Juda ham yaxshi mahsulot. Va bundan tashqari bizda jumboq to'plamimiz 4-chi mahsuloti Zevan seriyasidan blesk beruvchi губный помадамиз mana bunday ko'rinishda, mana bunday korobkada va mana bunday chiroyli yaltiroq idishda kulrang серебрёный, ya'ni kumush rangli idishdagi губный помадамиз. Помадамиз rangi ham juda ham chiroyli. Agar sizlarga pomadan rangi qiziq bo'lsa aytib o'taman. 35468 kodi ostidagi губный помадамиз jumboq to'plamimizni 4-chi mahsuloti. Bu pomadamiz ham anchagina qimmat turadi. Maslamiz ham anchagina qimmat, zubnoy pastamiz ham oxirgi paytlarda 30 ming tepasida kelyapti va bu yerda yana xuddi o'sha eski zakasimiz, bundan oldingi videomiz, bundan oldingi zakasimizda kelgan mahsulot xuddi o'sha jumboq, bir xil jumboq to'plami kelgan. Mana bu ko'rib turganlardek lablar uchun kontur juda ham nejniy rangda, lekin menga bu mahsulot uncha yoqmaydi. Va nihoyat bu zakasimiz tamom bo'ldi. Bu yerda bizda 66 ballik zakasimiz mavjud. Va albatta jumboq to'plamimizga kelgan mahsulotlarni ham sizlarga birma-bir ko'rsatib o'tdim. Albatta videomiz yoqqan bo'lsa, video ostiga like tugmasini bosib qo'yasizlar va albatta hozirda videoni ko'rib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, ichinglarda kanalimiz rivoji uchun va kanalimizdagi chiqayotgan yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish uchun videomiz ostida qizil yozuvda obuna bo'lish yoki podpisatsiya yozuvini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishlarini so'rab qolaman. E'tibor uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, doimo sog' bo'linglar.